Ha, amaki, assalomu alaykum. Salom qani? Assalomu alaykum. Nazira, yosh qizchani qo'liga shuncha tilla uzuk taqtirib qo'ygansan. Ey, yomon o'rgatyapsan bularingga, ey. Tillamiz ko'pda. Taqamanda qizimga tilla. Nimaga chiqdingiz? Man nima, yordamga chiqinglar, bir mahallani tozalash, obodonlashtirish bo'lyapti. Chiqmaydi mani qizim. Boravering. Shuncha tillang bor ekan, mahallaga yordam so'rab chiqmasan. E, boring, boring. Nazira, qizingga aytgin, iltimos, bizanga chiqib bir yangangga yordam berib tursin. Mehmon kelar ekan, ulgurmayapti-da. E, men o'zim uyimda ishlamayman. Nima, sizni uyingizga borib ishlashim kerak? A, nima qilibdi, bir qo'shni yordam bersa bo'lmaydimi? Aql o'rgatmang. Yomon o'rgatasan qizingni. Ha, ishlat, mehnat qildir, erta erga berasan-ku. Ye, Nazira, hali ham katta qizingga o'zing ovqat yediryapsanmi? E, buni erta erga tegsa qanaqa ovqat qiladi? E, qilmaydi qizim. Erga tegsam ovqat qilmaydi. O'zim tog'orada pishirib yo'qlab boraman. Ha, tog'ora yur, mana shu 40 yil mana shu orqasi tog'ora ko'tarib yur. Nimaga keldingiz o'zi? Aql o'rgatgani. Aqlimiz ko'p o'zimizda. Buni ham, buni ham. Aso qizim. Nazira, jon Nazira, shuni hamma qo'shnilar shu mahallani sipiryapti. Sizlar ham chiqib shu mahallani sipirishinglar, iltimos. Mani qizim birovlarni uyini oldini supurmaydi. Ha, ertaga buning ham yerga tegishi mumkin. Hovliga yerga tegsa nima qiladi, o'rgansin deyman, jon Nazira. Mani qizim hovlida yashamaydi. Qizimga Tabiat Cityda uy olib qo'yganman. 6 qavatli g'ishtdan qurilgan, zamonaviy liftlari bor, yashil hudud, daraxtlar, toza ob-havo, hammasi Tabiat Cityda bor. Mashinasini qo'yishga avtoturargohi ham bor. Nazira, qizingga shuncha sharoit. Mana o'zing o'g'il qilib ol. Bizani asal qizimiz bor, o'g'il kerak emas. Yana aql o'rgatadigan o'g'il kerak emas. O'g'il qil. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю.